Davlat oliy ta'lim muassasalarining bakalavriat va magistratura mutaxassisliklari bo'yicha davlat buyurtmasi va to'lov kontrakt asosida o'qishga qabul qilish kvotalari tasdiqlangan. Shu asosida Urganch davlat universitetida ham abituriyentlardan hujjatlarni onlayn tarzda qabul qilish amalga oshirilmoqda. Davlat oliy ta'lim muassasalariga o'qishga qabul qilish jarayonlarini muvofiqlashtirish bo'yicha davlat komissiyasining tegishli bayoni bilan bakalavriant va magistratura mutaxassislari bo'yicha davlat buyurtmasi va to'lov kontrakt asosida o'qishga qabul qilish parametrlarining ta'lim yo'nalishlari va o'qitish tillari bo'yicha taqsimoti tasdiqlangan. Unga ko'ra, Urganch davlat universitetida 2023-2024 o'quv yilida 76 kunduzgi bakalavr ta'lim yo'nalishi bo'yicha qabul rejalashtirilgan va bunga 2810 nafar talaba qabul qilinadi. Endi shundan 845 nafari davlat grant asosida, 1965 nafari to'lov kontrakt asosida qabul qilinishi rejalashtirilgan. Sirtqi ta'lim bo'yicha 33 ta'lim yo'nalishi bo'yicha qabul rejalashtirilgan va bunga 825 nafar talaba qabul qilinishi rejalashtirilgan. Shu bilan birga magistraturaning 37 mutaxassisligi bo'yicha qabul rejalashtirilgan va bunga 299 nafar talaba qabul qilinadi. 2023-2024 o'quv yili qabul uchun qabul komissiyasi shakllantirilgan. Hozirgi kunda qabul jarayonida qo'l markazi hamda maslahat xonasi faoliyat ko'rsatib turibdi. Ushbu qo'l markazda hamda maslahat xonasida universitetning tajribali professor o'qituvchilari biriktirilgan va abituriyentlarning va fuqarolarning qabul jarayoni bo'yicha savollarga to'liq javob berib borishyapti.